Muskul. Mana shunday. Yumshoqqina ekan. Mana ichi qalin. Sifati zo'r. Hech bir tikilish joyda yoki to'kilish joyda muammosi yo'q. Mana ko'rsangiz bo'ladi. Cho'ziladigan ekan. Qalin. Bu detski. Mana tikillarni ko'rsangiz bo'ladi. Lekin ustiga noxlaridan qolgan qoldiqlari nima qilib qolgan, yopishib qolgan, lekin sifati zo'r, lekin tozalab yuborish kerak. Usti tipa shubaga o'xshash narsa bo'lgani uchun narsalarni tez yig'adi. Mamuk. Yumshoqqina. Detski. Bilan har xili bor. Kattalar uchun ham, yoshlar uchun ham ko'pchilikka mos keladi. Endi oldi sezonimiz qish bo'lganligi uchun kovdik. Sichqonchadan ishlatish uchun. Mana orqasi. Oldi shunaqa chiroyli rezinkalar. Kompyuter bilan ishlaydiganlar uchun kerak. Bu mayka. Adashmasam mayka edi. Detski mayka, lekin bunaqa. Cho'ziladi. Material qalinda, bu qish uchun mo'ljallangan. O'zimizda bunaqasini topasiz deb o'ylamayman. Zakaz urishni o'zingiz o'rganib olsangiz, eng so'nggi yangiliklarni birinchidan bo'lib o'zingizga oldirsangiz bo'ladi, sotsangiz bo'ladi. Bir juda katta. Mana bunaqa chiroyli futbolka. Oyoqlari mana bunaqada modasi osilib turadi. Materiali kuz uchun mo'ljallangan. Qishga emas, qalin emas, lekin narsalarni ichidan kiygizishga, ko'rjalarni ichidan kiygizishga, chiroyli shimlar bilan kiygizish uchun zo'r tanlab. Bu ham adashmasam muskul. Lekin bu 12 yashar o'g'il bolaga mo'ljallangan. Mana ichini qalinligini ko'rdingizlarmi? Mana shunday. Chiroyli. Qish uchun mo'ljallab, ko'jani ichidan kiyish uchun zakaz urgandik. Qolgan narsalar ertaga keladi. Bo'linib kelyapti. Ko'rishguncha hammaga rahmat.